Mamlakatimizda xotin-qizlarning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish, ularning jamiyat boshqaruvidagi o'rnini mustahkamlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Zero yurtimizdagi islohotlar samarasida ularning munosib hissasi bor. 2,950,751 nafar Namangan viloyati aholisining 1,466,158 nafarini xotin-qizlar tashkil etadi. Ayni vaqtda viloyat kengashida 12 nafar, shahar va tumanlar kengashlarida 68 nafar deputatlar xotin-qizlar hisoblanadi. Boshqaruvdagi rahbar xotin-qizlar 1,059 nafarga yetdi. Ushbu raqamlardan ko'rinib turibdiki, yurtimizda ayollarga bo'lgan sharqona hurmat-ehtirom hayotimizning har bir jabhasida namoyon bo'lib bormoqda. Ayol jamiyat ko'zgusi nomli festival ayni jihatlarini yana bir karra namoyon etdi. Festival tadbirlari erta tongda To'raqo'rg'on tumanidagi ayollar velopoygasi bilan boshlandi. Unda turli sohada mehnat qilayotgan, sog'lom turmush tarzini o'ziga odat qilgan, sportga ishtiyoqmand xotin-qizlar qatnashdilar. To'raqo'rg'on tumani, O'zbekiston mahallasida ishlayman, xotin-qizlar faol bo'lib, mahallamdagi ayol larni sog'lom turmush tarziga targ'ib qilish maqsadida bugungi tadbirga boshlab keldim. Oilasida sportga qiziqishni oshirish, o'zlarini hayotlarida sog'lom turmush tarziga amal qilishni yo'lga qo'yish uchun ayollar o'rtasidagi marafonda qatnashishga jalb qildim. Bu bilan biz xotin-qizlar o'rtasida sportni ommalashtiramiz. Mahallamdan 8 ta ayol velomarafonda qatnashyapti. Qizg'in va murosasiz o'tgan bahslardan so'ng g'oliblar birin-ketin marra chizig'iga yaqinlashdilar. Hakamlar g'oliblarni e'lon qildilar. Jamiyatimizda barkamol inson kamoloti oila va ta'lim dargohlaridagi o'g'itlar va ustozlar tarbiyasidan boshlanadi. Yurtimizda yangi avlod, yangi tafakkur sohiblarini tarbiyalashdek mas'uliyatli vazifani ado etishda ziyolilar, xususan sharafli kasb egalari bo'lgan o'qituvchilarning xizmati beqiyos. Bugun viloyat ta'lim tizimida minglab ayollar, qizlar faoliyat olib bormoqda. Viloyatda olima ayollar soni yildan yilga ortib borayotgani ilm-fan sohasiga yangilik kiritayotgan ayollarimiz uchun yaratilayotgan imkoniyatlardan oqilona foydalanishayotgani dalolatidir. Festival tadbirlaridan olima va ixtirochi ayollarning ko'rgazma taqdimotlari ham o'rin oldi. So'zga chiqqanlar bu borada xotin-qizlar uchun yaratib berilayotgan imkoniyatlar xususida gapirdilar. Respublikamizda juda katta ulkan dasturlar amalga oshirilmoqda. Ayollarimizga juda katta e'tibor qaratilmoqda. Ayollarimiz jamiyatdagi o'rni mustahkamlanib borilmoqda. Bu imkoniyatlardan foydalanib men ham juda ko'plab yutuqlarga erishganman. Misol oliy ta'lim muassasasining eng yaxshi pedagog tanlovida birinchi o'rinni egallaganmiz respublika tanlovida. O'zbekistonning 100 ta eng innovatsion loyihasida birinchi o'zimiz AKT ishlamamiz bilan qatnashib birinchi o'rin egallaganmiz. MDH davlatlar o'rtasida o'zimiz ishlamamiz bilan qatnashib munosib o'rin olganmiz. Meni olib borayotgan ilmiy ishimni maqsadi shuki oliy ta'lim muassasalarining boshqaruv tizimini rivojlantirishga qaratilgan intellektual axborot tizimini yaratishdan iboratdir. Biz kafedraga katta e'tibor qaratganmiz. Kafedrani professor o'qituvchilarining shaxsiy rejadagi barcha talablar bo'yicha o'quv ishlari, ilmiy tadqiqot ishlari, tarbiyaviy ishlari hamda ustoz shogird ishlarini mustahkamlashga va shu jarayonlarni avtomatlashtirishga o'zimiz ishlamamizni bag'ishlaganmiz. Bugun Namanganda jamiyatimizga o'z bilimi va salohiyati bilan naf keltirayotgan xotin-qizlar anchagina. Ular o'z tanlagan sohalari bo'yicha ilm-fan yo'nalishida yangiliklar yaratib, tarmoqlarda yangicha ish uslublari va innovatsiyalari bilan yurtimizning bu boradagi salohiyatiga hissa qo'shyaptilar. Tadbirda Namangan davlat universitetining bir guruh olim ayollari fanga olib kirayotgan yangiliklari xususida ma'lumotlar berishdi. Respublikamizda ilmiy yo'nalishlarga, ayniqsa ayollarning ilmiy tadqiqot ishlariga juda ham katta imkoniyatlar berilyapti, e'tibor qaratilyapti. Ilmiy jamoada ayollar erkaklarimizdan qolishmagan holda juda ham faol ishlar olib borishyapti. Matematika ta'limini rivojlantirish, xususan IT sohasini rivojlantirish, yoshlarni dasturlashga yoshligidan boshlab yo'naltirish bo'yicha o'z ilmiy tadqiqot ishlarimizni olib boryapmiz. Bugungi taqdimotga ham men o'zimni shogirdlarim bilan aynan mana shu maktabgacha yoshdagi va boshlang'ich sinf o'quvchilariga dasturlashni erta yoshdan boshlab o'rgatish bo'yicha kompyuter o'yinlarini ishlab chiqqanmiz. Bu kompyuter o'yinlarimiz bolalarimizni mana shu dasturlashning asosiy yo'nalishlari hisoblangan raqamli
tafakkur shakllantirishga qaratilgan. Ahamiyatli tomoni olim ayollarning ko'rgazmalari orqali xorijiy davlatlarda o'tkazilayotgan ko'plab nufuzli tanlovlarning g'olib bo'lgan ilmiy ishlanmalari, maqolalari, doktorlik ishlari e'tirofga sazovor bo'lgan jihatlar o'rin oldi. Ular orasida hududning 100 nafar ixtirochi ayoli, ixtirochi ayol 2022 tanlovi va xorijiy davlatlarda yuqori baholangan eng yaxshi innovatsion loyihalari ham bor. Xullas, bugun turli innovatsiyalar ustida ishlayotgan xotin-qizlar tashabbus, intilish va ertangi maqsadni birlashtirib, jamiyatimizga foyda keltirishyapti. Festivalda bizning Namangan muhandislik texnologiya institutimizning magistrantlari o'zlarini milliy liboslar to'g'risida qilingan ilmiy tadqiqot ishlarini taqdimotini qilib o'tishdi. Bu taqdimotlar viloyatimizda, nafaqat viloyatimizda, balki butun respublikamizda bu taqdimotlar, mo'g'dalar namoyishlarida qizlarimiz faol ishtirok etib kelishadi. Magistraturada tahsil olayotgan talaba qizlarimiz o'zlarini magistrlik dissertatsiyasini muvaffaqiyatli himoya qilishyapti. Hozirgi kunda bizning Namangan muhandislik texnologiya institutimizda ayollarning ilmiy salohiyati kundan-kunga ortib boryapti. Bu bizni o'zimizni respublikadagi oliy ta'lim muassasalari o'rtasidagi reytingda o'z ifodasini topyapti. To'qimachilik, yengil sanoat texnologiyasi yo'nalishida, iqtisodiy yo'nalishlarda, kimyo texnologiya yo'nalishida, qishloq xo'jaligi yo'nalishlarida ayollarimiz o'zlarini ilmiy ishlarini olib borishyapti. Olim ayollar taqdimotlaridan so'ng xotin-qizlar o'rtasida kiyinish odobi, milliy liboslar tarixi va bugungi kunga uyg'unlashuvi, bu boradagi mavjud muammo va kamchiliklar xususida ma'ruzalar tinglandi. Siz qonunni bilasizmi nomli viktorinada viloyatdagi mavjud oliy o'quv yurti talaba qizlari O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga kiritilgan o'zgarish yuzasidan o'z bilimlarini sinovdan o'tkazdilar. Viloyatimizning 4 oliy o'quv yurtlaridan qatnashgan 4 qizlarimiz jamoalari ushbu qonunni bilish darajasi bo'yicha belashdi. Bir qator kodeks va normativ huquqiy hujjatlarimizga kiritilgan o'zgarishlar sohasida qizlarimizni olgan bilimlari sinovdan o'tdi. Bugungi viktorinada, demak, o'sha jinoyat kodeksiga, jinoyat protsessual kodeksiga, oila kodeksiga, prokuratura to'g'risidagi qonunga, hamma-hammasiga kiritilgan o'zgarishlarga qizlarimiz befarq emasligi, ta'ziq va zo'ravonlikdan profilaktika qilinishi yuzasidan qonunchilikda belgilangan normalarni bilishlarini bizga yaqqol namoyish etib bera olishdi. Murosasiz bahslarda Namangan davlat pedagogika institutining Kohinur jamoasi g'olib bo'ldi. Mamlakatimizda ayollarning jamiyat hayotidagi to'laqonli ishtirokini ta'minlash, mehnat jamoalarida ular uchun munosib sharoitlar yaratish, mehnatlarini taqdirlash borasida aytishga arzigulik ishlar amalga oshirilyapti. Ular bunga javoban tashabbus va intilish bilan yangi loyihalarni ro'yobga chiqarishmoqda. O'tgan 2022 yil davomida Namangan viloyatida oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturi doirasida xotin-qizlarning biznes loyihalarini moliyalashtirish uchun 10666 nafar ayolga 7 milliard 810 million so'm miqdorida kreditlar ajratildi. Ular ayni qo'llab-quvvatlash va imkoniyatlardan foydalanib, tadbirkorligini kengaytirishdi. Ko'plab yangi ish o'rinlarini yaratishdi. Festivalning biznes sayohat tadbirida Namangan tumanidagi Toshbuloq shaharchasida tadbirkorligini yo'lga qo'ygan Lazokat Ermatovaning ish uslublari bilan yaqindan tanishdilar. Bu yerda tashkil etilgan kasanachilik markazida tadbirkor 400 dan ortiq yangi ish o'rnini yaratgan. Respublika hukumatimizning kasanachilikni rivojlantirish to'g'risidagi qarorlariga asosan tashkil qilingan korxona hisoblanib, kichik korxonamizning 32 ishchilarimiz bor. Doim ish bilan ta'minlanishadi. 53 mahallamiz bo'lsa, har bir qishloqqa kirib borganmiz, ular ichida eng kamida bir qishloqda 20 tadan. 50 tagacha ishchi xotinlar uyga kirib borganmiz. Ular bizdan chok mashinalar olib borishib, tikishib, yana o'z undada tikib olib kelishlarini ularni sanab beramiz. Endi chok mashinasiga yo'q ayollarimiz uchun ham upakovka ishlarimiz, dazmol ishlarimiz beramiz. 53 mahalladan kasanachilik asosida 500 ta ishchi o'rin yaratganmiz. Eksportimiz Rossiya, Qozog'iston, hozirgi, keyin Braziliyaga tikyamiz, bug'doychalar, kichkina bolajonlarga bug'doychalar tikyamiz. Joriy yilda Namangan tumanida ayollar tadbirkorligini rivojlantirish, har bir oila tadbirkor davlat dasturini amalga oshirish borasidagi sa'y-harakatlar natijasida 10 dan ortiq yangi loyihalar ishga tushirildi. Festival ishtirokchilari, mahallalardagi xotin-qizlar faollari, tumanda gulchilik, bedanachilikni rivojlantirib, yangi ish o'rni yaratayotgan, daromad topayotgan ayollarning ish uslublarini o'rgandilar. Bu borada uchi tumanida ham aytishga arzigulik tajribalar bor.
tadbirkor Rislixon Jo'rayeva ana shunday shijoatli ayollarimizdan. U yurtimizda ayollar tadbirkorligiga qaratilgan e'tibordan kuch olib, astoydil izlanmoqda. Uchi tumani markazida qad rostlagan hunarmandchilik maktabi, kasanachilik markazi onaxonning ayni boradagi intilishlariga yaqqol dalildir. Bizning bu hunarmandchilik maktabimiz asosan mahallalardagi ayollar daftari, yoshlar daftari ayollarni band qilishga asoslanib ochganmiz. Bu korxonamiz hunarlar maktabi ayol iqtidoriga qarab, qiziqishiga va nimani bajara olishiga qarab kelganda suhbat qilamiz. İş berganimizda ham son bay beramiz. Bitta xonadonda bittasi o'qib ketsa, lekin xonadonda singlisi bor, opasi bor, onasi, qaynilar bor. Bular ham qo'shilishib bitta ayol orqasida to'rtta odam ishlay bo'lyapti-da. Bitta xonadon jamlab olingan yoki bitta mahalla, masalan, Chortuv mahallasiga bir kishiga bersak, butun mahalla qo'shildi. Safimiz kengaytirish maqsadimiz bor. Hamda mana shu korxonamni bitta beyada emas, to'rtta sektorda bittadan filialini ochamiz. Bu chunki o'sha sektorda ishlayotgan ayollar markazga kelishga imkoniyati bo'lmasa, yaqaro chiqib ishlayveradi. Yo'qilar ish tarqatamiz. Tadbirkorning qobiliyati, uning zukkoligi, ishning ko'zini bilishi qolaversa, jamoada mehnat qilayotganlarni har tomonlama o'rganishida namoyon bo'ladi. Rislixon opa qo'l ostidagi har bir ishchini yaqindan bilishga odatlangan. Ular bilan samimiy muloqotda bo'ladi. O'z hunarini erinmay o'rgatadi va kasbkorlik bo'lgan qizlarni kasanachilikka jalb etgan holda daromad topishga undaydi. Keyingi yillarda yurtimizda tadbirkor ayollarning yangi avlodi vujudga keldi. Maqsad sari intilish, izlanish, yangi korxonalar faoliyatini yo'lga qo'yish orqali aholi bandligini ta'minlash ularning faoliyatidagi bosh mezonga aylandi. Rislixon Jo'rayeva hunarmandchilikni tadbirkorlikka aylantirib, uning sir asrorlarini ko'plab ayollarga o'rgatib kelayotgan mehnatsevar ayol. Bugun u tumandagi 4 sektorning har bir mahallasida 20 nafardan ayollar va yoshlar daftarlarida turuvchi 240 nafar xotin-qizlarning bandligini ta'minladi. Kashtachilik, tikuvchilik yo'nalishida shuncha ayollar ishli bo'lib, hozirda oilasiga baraka kirityapti. Ha, bugun yurtimiz ayollari har sohada ilg'or. Imkoniyatlar ko'lami esa ularni yangi marralar sari ruhlantirmoqda. Ayol jamiyat ko'zgusi festivali doirasidagi modalar namoyishi Namangandagi gullar festivalining asosiy manzaralarini yaratgan Bobur nomli madaniyat va istirohat bog'ida bo'lib o'tdi. Unda Namangan viloyatida faoliyat olib borayotgan 10 dan ortiq dizaynerlarning mehnat mahsuli bo'lgan liboslar namoyish etildi. Milliy zamonaviy vintage deyilgan kolleksiya bilan namoyishga keldik va qatnashyapmiz. Mana vintage bu bizning milliy ipak lekin 20-chi asrda yaratilgan. Biz buvi onalarimizning sandiqlaridan olingan matolar. Hozir bu matolar noyob hisoblanadi, ishlab chiqarilmaydi. Misol uchun mana Xon atlas. Xon atlasi vatani bilasizlar Namangan hisoblanadi. Namanganni ko'rsatish uchun matolarni milliy ishlatib, fasonlarni zamonaviy uslubda ishladik. Liboslarni yaratganimizda ham kelin liboslari chetelliklarimiz juda ham yaxshi ko'radi. Kunbob, har xil yo'nalish bo'yicha, bir xil yo'nalish bo'yicha emas. Mana boshqa dizaynerlarimiz ham, misol uchun mana kelinlik Sharifiy Laylo tomonidan kelinlik liboslari yaratilgan, hammasi obrazi tugatilgan, qarani qanaqa qo'l ishi, mehnati ishlatilgan, Nozima Aripova tomonidan yaratilgan va Nazan Tunjay tomonidan bu ham milliy kelinligiga sarpoga olinayotgan kolleksiyani yaratishgan. Milliy matolarimizdan juda chiroyli zamonaviy liboslar yaratishibdi. Shular bizga shunaqangi yoqdi. Adras, atlas, har xil duxoba kiyimlardan yaratishibdi. Bu namoyishlarni ko'rib biz juda katta zavq oldik. Oilamiz bilan birga kelib, modalar namoyishini ko'rdik. Biz ham o'zimizni tadbirkorlik qilish maqsadida ochgan chevarxonamiz bor. Bu yerda o'rgangan barcha yangi modalarimizni qo'llaymiz. Shu Namanganimizda shunaqa yangi chiroyli moda namoyish qiladiganlar borligidan ko'zimiz quvnadi. Mahoratli dizaynerlar borligidan quvondik. Aytish o'rinliki, keyingi 2 yilda Namanganda 2724 nafar qizga imtiyozli kreditlar berilib, ular turli yo'nalishlarda o'z faoliyatini yo'lga qo'ydi. Ayni vaqtda qizlarning oliy ta'limga qabul kvotalarining oshirilishi, magistratura, doktorantura yo'nalishida o'qishi va ilmiy faoliyat bilan shug'ullanishi uchun yaratib berilayotgan imkoniyatlarni bugun so'z bilan ifodalash qiyin. Buning zamirida jamiyatimizda o'qimishli insonlar safini kengaytirish, yurt ravnaqini yuqori bosqichga olib chiqish maqsadlari mujassam. Festivalimizdan asosiy maqsadimiz xotin-qizlarimizni bugungi shu jamiyatda faolligini ko'rsatish. Asosiy maqsadimiz sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish. Keyin xotin-qizlarimizni mana yangi konstitutsiya bo'yicha bilimlarini sinash.
olima ixtirochi opa singillarimizni olib borayotgan ilmiy ishlarini taqdimotlari bilan tanishish. Shu bilan birgalikda viloyatimizda hozir 40%ga yaqin tadbirkor ayollarimiz mavjud bo'lsa, shu eng lider tadbirkor ayollarimizni olib borayotgan ishlarini tajribalarini ommalashtirish maqsadida kasanachilik bilan xotin-qizlarimizning bandligini ta'minlash, ularni ijtimoiy shu ahvolini yaxshilash bo'yicha qo'shimcha daromadlar topishi yo'l yo'riqlari ko'rsatib berildi. Milliy liboslarimizni, milliy qadriyatlarimizni, an'analarimizni davom ettirib, bugungi zamonaviylik bilan uyg'unlashtirilgan yangi kolleksiyalar namoyish ham taqdim etildi. Bundan maqsadimiz bugungi yosh avlodlarimizga shu millatimizni, qadriyatlarimizni eng nozik nuqtalarini, tamoyillarini ko'rsatib berish. Har bir ko'rsatib berayotgan qirralarimiz qolgan xotin-qizlarimizni yana ham ijtimoiy faollashuviga olib keladi. Buni ko'rgan xotin-qizlarimiz tadbirkor bo'lgisi keladi. Buni ko'rgan xotin-qizlarimiz sport bilan shug'ullanishi, o'zining salomatligiga qayg'urishi. Qolaversa, kasb-hunar o'qib, o'rganib, tadbirkorga aylangisi keladi. Shuning uchun ham namuna qilib ko'rsatyapmiz. Festival yakunida velomusobaqa va modalar namoyishi g'oliblariga oila va xotin-qizlar boshqarmasi tomonidan diplom va esdalik sovg'alari topshirildi. Yakuniy konsert dasturi barchaga birdek ko'taringki kayfiyat ulashdi. Respublika gender tenglik komissiyasi hamda oila va xotin Qizlar qo'mitasi tashabbusi bilan ayol jamiyat ko'zgusi mavzusi doirasida o'tkazilgan tadbirlardan ham ayonki, respublikamizda gender tenglik asosida olib borilayotgan ibrat ishlar bugun Namanganda ham o'z samaralarini namoyon etmoqda.